bugün 6-oktyabr, ertalab bir soat, mahalliy vaqt bilan soat 10lar chamasi. Kecha boshlangan Bishkek markazida boshlangan namoyishlar mana oxiri yakunini Oq uy, ya'ni prezident administratsiyasi joylashgan binoni ishg'ol qilish bilan yakunlandi. O'zi Qirg'izistonda shunaqa bir o'zgachalik bor. Agar Oq uy olinsa, agar prezident bu yerdan qochsa, demak, revolyutsiya o'z yakunini topgan qator baholanadi el orasida. Bu yerda hozir revolyutsiya agar aytish revolyutsiya deb davlat to'ntarilishi deb atash mumkin bo'lsa, buni hozircha liderlarni men ko'rmadim. Olomon bir mingdan oshiq kishi Oq uydagi ikki taraf bosh kirish tarafi va ikki tarafdagi qanot eshiklarni yopishgan hozircha, lekin ko'pchilik Oq uy ichiga kirib u yerdagi narsalarni olib chiqib ketishga u yerda hozir videodan ham ko'rinadi. U yerda 5-chi, 6-chi, 7-chi etajda yong'in sodir qilishga ulgurgan. Hukumat vakillaridan hech kim ko'rinmaydi. Tabiiy, bu militsiya, armiya, bunga o'xshash kuch tizimlari vakillari ham yo'q.